Avvalo hurmatli boshimiz adolatli siyosatlarga qoyillik qilib, prokuratura va tergov mana viloyat Farg'ona viloyat ajrimini ham Namangan viloyat ajrimini ham umuman bajarmayaptida. Men buni sudyalar oliy kengashining yodgorlik oldiga tashandim 2-3 kun bo'ldi. Mana ahvolni qarang dedi. Endi Pop tumani tergov bo'lim boshlig'i A Imomov tergovchisi Muxtor Firibgarning jinoyatlarini yashirib to'liq tergovni olib bormasdan, Firibgar Muxtorning aybsizligini umuman asoslab bermasdan Firibgar Muxtorga nisbatan noqonuniy qaror chiqardi. Pop tumani tergov bo'lim boshlig'i A Imomov bir oy yaqin gumondor Muxtor akasi Vohidni va o'rtog'i guvoh Muhammadjonni bir oyga yaqin tergovdan qochib yashiringanini bilib turib sudlov hay'ati chiqargan bir oylik tergov muddatini o'tkazib yubordi va tergovni to'liq olib bormasdan sudlov hay'ati chiqargan 416, 417, 415-chi moddalar ajrim qarorini umuman bajarmadi. Bajarmasdan firibgar Muxtorni aybsizligini umuman asoslab bermasdan noqonuniy qaror chiqardi. Hattoki tergov bo'lim boshlig'i A Imomovni tergovni yana bir oy muddatga cho'ziraman, ko'nglingizni to'q qiling deb meni aldadi. Prezident administratsiyasi tomonidan 71 Prezident administratsiyasi xodimi 71 239 25 40 telefon nomeridan boshlig'i A Imomovga, tergovchi A Imomovga qo'ng'iroq qilinib, sud ajrim qarorlari qonuniy vijdonan bajarilishini ogohlantirib, prezident maslahatchisi Xudoybergenov tomonlaridan nazoratga olinganini tergov boshlig'i A Imomovga tushuntirib ogohlantirgan. Hurmatli sudlov hay'ati, Pop tumani tergov boshlig'i A Imomov va H. Tojiboyevni firibgar Muxtorga nisbatan asossiz jinoyatni yashirib chiqargan qarorini bekor qilib berishlarini va bir oylik muddatga qayta tergovga qaytarishlarini iltimos qilib so'rayman. 2022 yil may oylarida prezident maslahatchisi Xudoybergenov qabulida bo'lganimda Oliy sud raisi o'rinbosari Isakov va tergov departamenti rahbari Abdulhakov Namangan viloyat sudlov hay'ati 416-417 chiqargan ajrim qarori qonuniy vijdonan bajariladi deb Xudoybergenov oldida va'da bergan. Mana o'yin kino masxarabozlik. Mana hurmatli sudyalar. Men so'rayapman. Assalomu alaykum. Hurmatli boshimiz. Sizga internet orqali murojaat qilishga majbur bo'ldim. Men Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Humoyli mahallasi 130-chi uyda yashovchi Mirziyunusov Qibol Odilovich bo'laman. Hurmatli yurtboshimiz, sizdan 7 yildan buyon adolat, haqiqat so'rab murojaat qilib kelaman. Tadbirkor edim. Hozirgi kungacha ishsizman. Tadbirkorlik faoliyatimda bojxona va soliq to'lovlarimni o'z vaqtida to'lab kelganman. 2014 yil Firibgar Muxtor ishonchimga kirib, pullarimni firibgarlik yo'li bilan o'zlashtirgan. Firibgar Muxtorni dadasi Karimov Varljon o'g'illari Karimov Muxtor pullarni o'zlashtirganini ko'rib bilib turib, tergovchi so'roq qilganda Qibol jabrlanuvchi Qibolni pulini to'lashga kafolat beraman deb kafolat xati yozib bergan. Firibgar Muxtorni jinoiy sheriklari Usmonov Aziz va Aliyev va Shahnozalarni umuman tanimaganman va pul ham bermaganman. 2016 yil Qo'qon shahar tergovchilari firibgar Muxtorni jinoyatlarini korrupsiya evaziga yashirib, Aliyev va Shahnoza va Azizni 168 modda 3 qismi bilan javobgar qilib Qo'qon sudiga chiqargan. Hozirgi kunda Aliyev va Shahnoza 5 yil muddatga, Usmonov Aziz 6 yil muddatga qamalib jazosini olib chiqishgan. 2019 yil Oliy sud raisatida firibgarlik bo'yicha jinoiy ish ko'rib chiqilib, Oliy sud sudlov hay'ati va Farg'ona viloyat sudlov hay'ati qarorlari bekor qilinib, firibgar Muxtorni jinoiy javobgarlikka tortishni Oliy sud raisat ajrim qarorida ko'rsatib o'tishgan va Farg'ona viloyat sudlov hay'atiga jinoiy ishni yuborishgan. Farg'ona viloyati sudlov hay'ati jinoiy ishni ko'rib chiqib, firibgar Muxtorni 417 modda bilan
jinoiy javobgarlikni tortish uchun Farg'ona viloyat prokuraturasi orqali Qo'qon shahar tergov bo'limiga yuborishgan. Qo'qon shahar tergov boshlig'i Hoji Akbar va tergovchisi Izzat o'zlarini dastlabki jinoyatlarini yashirish maqsadida Ali va Shahnoza opaga tazyiq o'tkazib, qo'rqitib, bosim qilib, firibgar Muxtorni jinoyatlarini yashirasan deb ko'rsatmalar olib, sudlov hay'ati chiqargan 417-modda ajrim qarorini korrupsiya evaziga umuman bajarmasdan jinoyatni yashirgan. 2022-yil Oliy sudda firibgarlik bo'yicha jinoiy ish ko'rib chiqilib, yana firibgar Muxtorni javobgarlikka tortilishini ajrimda ko'rsatib o'tib, jinoiy ishni Namangan viloyat sudlov hay'atiga jo'natilgan. 2022-yil Namangan viloyat sudlov hay'atida firibgarlik bo'yicha jinoiy ishni ko'rib chiqilib, firibgar Muxtorga nisbatan 417-modda 1-qismi bilan ajrim chiqargan. Namangan viloyat sudlov hay'ati ajrimi bo'yicha Bosh prokuratura tomonidan firibgar Muxtorga nisbatan 168-modda 3-qismi A bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Hurmatli yurtboshimiz, adolatli siyosatingizga xiyonat qilib, Toshkent shahar prokurori E. Yo'ldashev sud 417-modda 1-qismi bilan chiqargan ajrim qaror ijrosini bajarishmadi. Bosh prokuratura jinoiy ishni o'rganib chiqib, Toshkent shahar prokurori, Toshkent shahar GUVD tergovchisi qarorini bekor qilib, Bosh prokuratura 16 boshqarma rahbari B. Babajanov sud ajrim qarorlari qonuniy vijdonan bajariladi deb va'da berib, jinoyatni yashirish maqsadida jinoiy ishni arizalarimni umuman inobatga olmasdan, jinoiy ishni tergov departamentiga o'tkazib bermasdan noqonuniy jinoiy ishni Qo'qon shahar tergov bo'limiga yubordi. Qo'qon shahar tergovchisi va Qo'qon shahar prokuraturasi sud 417-modda 1-qismi bilan chiqargan ajrim qarorlari ijrosini va Bosh prokuratura tomonidan 10 banddan iborat ko'rsatib o'tilgan qarorini umuman bajarmasdan firibgar Muxtorga nisbatan noqonuniy qonunsiz qaror qabul qilib jinoyatni yashirdi. Hurmatli yurtboshimiz, Bosh prokuratura 16 boshqarmasi va tergovchilari korrupsiyaga qo'l urmasliklari uchun sud 417-modda 1-qismi bilan chiqarilgan ajrim sud protsessi video syomkasini dalil ashyo sifatida taqdim qilganman. Hurmatli yurtboshimiz, Jinoiy kodeksining 232-moddasida sud ajrim qaror ijrosi bajarilmaslik jinoiy javobgarlikka tortilishi belgilangan. 2023-yil 8-sentyabr Bosh prokurori Nomatilla Yo'ldashev O'zbekiston xalqiga murojaat qilib, qonuniylikni ta'minlashni, tergov harakatlarini qattiq nazoratga olib, sud ajrim qarorlari qonuniy vijdonan bajariladi deb O'zbekiston xalqiga murojaat qilishdi. Hurmatli boshimiz, adolatli siyosatingizga xiyonat qilib, Bosh prokuratura 16 boshqarmasi konstitutsiyaviy huquqlarimni poymol qilib, ruhiy azob berib, sarson qilib, korrupsiya evaziga 417-modda 1-qismi bilan ajrim chiqargan qaror ijrosini bir tiyinga olmasdan, umuman bajarmasdan firibgarlik bo'yicha jinoyatni korrupsiya evaziga yashirib kelyapti. Bosh prokuratura o'rinbosari B. Valiyev qabuliga Toshkent shahar prokurori E. Yo'ldashev javob xati bilan va Bosh prokuratura 16 boshqarma rahbari B. Babajanov javob xati bilan qonuniy qabulga yozilganman. Hurmatli boshimiz, Bosh prokuratura 16 boshqarma boshlig'i
Baxtiyor Babajonov qabulga kirganimda 5ta prokuror 4ta prokuror ishtirokida sud ajrim qarori qonuniy vijdonan bajariladi deb yolg'on gapirib, aldab, quruq va'dalar berib, sud chiqargan 417-modda ajrim qarorini bajarmadi va bosh prokuratura prokurori Xushnur bilan telefon orqali gaplashganimda rahbari Babajonovning gaplarini tasdiqlab Qo'qon shahar prokuraturasi prokurori, zam prokurori va tergovchisini bosh prokuraturaga chaqirdik. Sud ajrim qarorlari vijdonan bajarilib, pullaringiz undiriladi deb va'da berib aldashdi. Hozirgi kunda bosh prokuratura 16 boshqarma va Babajonov javob xati bilan yozilgan bo'lsam-da bosh prokuratura o'rinbosari B. Valiyev 4 oydan buyon qabul qilmasdan kelishmoqda. Hurmatli yurtboshimiz, sud 417-modda 1-qismi bilan ajrim chiqargan sud proses video syomkasini internet orqali ko'rishingiz va bosh prokuratura 16 boshqarma prokurori Xushnur bilan telefon orqali audio zapisda gaplashilgan so'zlashuvni eshitishingiz iltimos qilib so'rayman va sud chiqargan 417-modda 1-qismi bilan ajrim chiqargan qaror ijrosi qonuniy vijdonan bajarilishida yordam berishingizni iltimos qilib so'rayman. Hurmatli yurtboshimiz, sizga oldindan minnatdorchilik bildirib qolaman.